Assalomu alaykum kanalimizning hurmatli obunachilari. Kanalimizga xush kelibsiz. Azizlar, sizlarga yana bir yangilikni taqdim etamiz. Bundan oldin aktrisa Asal Shodiyeva farzand kutayotganligini sizlarga eslatib o'tamiz. Yana bir taniqli aktrisamiz Sevara Soliyeva 3-chi marotaba ona bo'lish arafasida, ya'ni 3-chi farzandini dunyoga keltirish arafasida. Bu haqida u o'zining shaxsiy Instagram sahifasiga joylagan videosi orqali muxlislariga ma'lum qildi. 8 yillik turmushini nishonlayotgan Sevara Soliyevani farzand kutayotganini bilish qiyin emas. Eslatib o'tamiz, Sevara Soliyeva taniqli xonanda va aktyor Ma'mur Sultonov bilan oila qurgan. Ularning hozirda 2 o'g'il farzandlari bor. Alloh nasib qilsa, aktrisa Sevara Soliyeva 3-chi farzandini yaqinda dunyoga keltiradi. Va biz esa Sevara Soliyevaning oilasiga sihat-salomatlik, ulkan zafar va tugalmas baxt tilab qolamiz. Do'stlar, videorolik yoqqan bo'lsa, kanalimizga obuna bo'ling va like bosishni ham aslo unutmang. Thank you.